Eslatib o'tay, uylanganingdan keyin birinchi o'rinda Rossiyaga ketmaydigan sharoiting bo'lsin. Ha? Uylanganingdan keyin xotining bir kosa ko'tarib qo'shninikiga yog'ga, tuzga, shakarga chiqib yurmasin, hamma narsani qiladigan sharoitda bo'lgin. Yaxshi pul top, yaxshi ishla. Hammani uyida kir mashina bo'lsa, seni xotining qish kunida tog'orada kir yuvib yurmasin. To'g'ri, aytishinglar mumkin. Ota bobolarimiz, ena otalarimiz tog'orada yuvib kelgan. Endi u paytdagi zamon bilan hozirgi zamonni farqi bor. U paytdagi odamlarning immuniteti ham zo'r bo'lgan, sovuqda ham ketavergan ariqlarda kirini yuvib. Lekin hozirgi qizlarimiz слабый. Uylanishdan oldin zo'r sharoitingni qil. Asosiysi, o'rtoqlar, hammoming bo'lsin uyini ichida. Bitta hovliga bitta hammom. Ha, yosh kelin kuyov nima qiladi? Hammadan yaxshi bilasizlar. Ularga alohida o'zini uyida, xonasida душевой bo'lishligi kerak. Mana shunaqa sharoitlarni qilib qo'yib, keyin uylangin. Uylanib olasan, to'ydan keyin ketasan yana Rossiyaga. Kelin bechora qoladi. Endi hayotni shirin lazzatini totadida, ers qolib ketadi bechora. O'rtoqlar, juda yomon narsa. O'g'il bolalar, mayli 20 ga kir, 25 ga kir, mayli 30 ga kir, lekin sharoitingni zo'r qilib, oyiga zo'r pul topadigan bo'lganingda uylan. Mana shunda uzoqroqqa borasan. Uylan, oilang, xotining, bola chaqang qiynalmasin. Asosiysi, Rossiyaga ketib qolma uylangandan keyin. Jo'natib qo'yinglar bo'ydoqlarga mana shu gaplarni.